Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugun 30-talik testni to'liq tahlili bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Videomiz ikki qismdan iborat bo'ladi. Grammatik test tahlili alohida, matnli test tahlili alohida beriladi. Hozirgi birinchi videomizda faqat grammatikaga doir testlarni ko'rib chiqamiz, ya'ni jami 30 savolning 18-tasini birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, boshladik. Birinchi savolga qaraymiz. Birinchi savolda e'tibor berayotgan qismimiz to be tanlash kerak ekan. Demak, ko'pchilik xato qilishadi. Book va copy book ikkita ot birga kelyapti deb are deb tanlab qo'yishi mumkin, shoshma-shosharlik qilib. Ushbu holatda C javob xato bo'ladi. Boisi each va everydan keyin kelayotgan birlikdagi otlar 2ta, 3ta bo'lishdan qat'iy nazar doim birlik fe'l shaklida. Demak, birlik fe'l bo'lgandan keyin tubini birlik shakli esni olib, testni tugallab qo'yamiz. Shunday qilib, birinchi savolning javobi A variant is bo'ladi. Ikkinchi savolga qaraymiz. Demak, gapning boshiga kelish kerak ekan, modal fe'l va so'roq gap emas, e'tibor bergan bo'lsangiz. Ushbu holatda modal fe'llarining may'ini ishlatishimiz kerak. Boisi may istak gaplarini ifodalash ishlatiladi. O'zimizda gen, sen degan qo'shimchalari olgan istak gaplarini ifodalash asosan ingliz tilida ushbu qurilma ishlatiladi. Ya'ni u maktabga bugun borsin yoki men uchun kitob sotib olsin kabi gaplarda qurilma may ega fe'l tarzida ifodalanadi. Ya'ni bu gapda may rest and take u osuda dam olsin degan ma'nodagi test. Uchinchi qismga qaraymiz. Biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan testdagi qism apple va banana so'zlari. Olma va banan ikkita bo'lganligi sababli bularga nisbatan so'roq almashib qo'llashimiz kerak. Who'ni olib tashlaymiz, boisi who kishiga nisbatan kim deb tarjima qilinadi. When qachon degani paytni ifodalovchi so'z yo'q. Faqat what va which qoladi. Ikkovini bir-biridan farqi, ikkidan ortiq narsa bo'lsa what ishlatiladi, ikkita narsa haqida so'ralganda asosan which savol beriladi ingliz tilida. Shu sababli which bo'ladi. Misol uchun, ya'ni boshqa savol holatlariga ham e'tibor bering. Misol uchun aytish mumkin, what do you like? Nimani yoqtirasan? O'sha nimani yoqtirasan deganda yoqtirilayotgan narsasi ko'pligi nazarda turganligi sababli what do you like savoli berilishi mumkin. Lekin do you like apple or banana deb ikkita narsa aniq keltirib qo'ysa bu which bo'ladi. Which do you like apple or banana? Olma yoki banandan qaysi birini yoqtirasan ma'nosida. 4-chi savolga qaraymiz. Sonlarga bog'liq savol. Demak, bu testni ishlashda asosan e'tibor berayotgan holatimiz ingliz og'zaki nutqidagi norasmiy tilda aytilgan sonlarga e'tibor berish. Birinchisiga qarang, 1945. Buni inglizlar 1945 deydi. Lekin 1100 aytishga kelganda ko'pchilik xato javob berish ehtimoli mavjud. Ya'ni 11000 deb qo'yish mumkin. 11000 11000 degan 1100 ga to'g'ri kelmaydi. 11 da o'zi 11 da bildiradi. 11000 deb hech qachon raqamlarni donalab aytmaydi inglizlar, shuning uchun bu ham xato. Og'zaki nutqda asosan 1100, 1200 kabi iboralar o'sha sonning birinchi qismini 100, 100 so'zini qo'shib bilan hosil qiladi. 1100 to'g'ri javob edi. 1100. Agar 1200 demoqchi bo'lsak, 1200 yoki 1300 demoqchi bo'lsak, 1300 deb aytishimiz mumkin. 5-chi savolga qaraymiz. Biz qarashimiz kerak bo'lgan qism 5-chi savolda son et sort ofdan olingan qismga qarab fe'l tanlaymiz. Talabalarning 3dan 1 qismi degan ma'noda kelyapti. Ushbu holatda talabaga ham e'tibor berishimiz kerak. Buni qoidasi qanday bo'ladi? Misol uchun qarang. Hajm, o'lchov, miqdorni bildiruvchi so'zlar bilan kelgan narsa buyum otlariga nisbatan birlik fe'l ishlatamiz. Misol uchun 3 kilometers is long. E'tibor bergan bo'lsangiz, 3 kilometers, 3 kilometr degan taqdirimda ham men are long demadim, is long dedim. Boisi qoidaga binoan miqdor, daraja, hajm, o'lchov so'zlari bilan narsa buyum ifodalanganligi uchun birlik fe'l ishlatamiz. Kilometr.
Nima so'rog'iga javob olar baribir ham. U inson bo'lib qoladigan bo'lsa, ushbu holatda ko'plik fe'l ishlatgan ma'qulroq. Demak, ko'plik fe'llarimiz bu va a qolyapti. Endi ikkinchi qism yesterday vaqt iborasiga qaraymiz. Demak, B variant were javobi to'g'ri qoladi. Umumiylashtirgan bo'lsak, narsa bemotlar kelsa birlik fe'l, kishini ifodalovchi miqdor, daraja, hajm o'lchov so'zlari kelsa ko'plik fe'l ishlatiladi. 6-chi savolga birgalikda qaraymiz. Bunda biz bilishimiz kerak bo'lgan variantlarga qarab olayotgan bo'lsak, have va but ni bizlar nazariy emas, ammo biroq lekin deb tarjima qilinadi. Lekin buni bir jihatdan farqlab olishimiz kerak. Ifs and degan narsa bor. Buni but deb belgilagan holatda javob berishimiz kerak. Ya'ni agar va lekinlar bilan kutish osonroq deb tarjima qilinadi. Qolganini qo'ysa xato bo'ladi. Ifs and but o'zgarmaydigan qurilma. Söz oyunda dediysek ham mübalağa olmaydı. 7-ci saval. 7-ci savalla biz etibarını verişimiz gerek bulgan kısım but for. İngilizce if'li gaplarda qoida var. If ega het fe'l 3'nin o'rniga but for kelishi mümkün. Aniqlik but for to'ldiruvchi almashish bilan kelishi mümkün. Ushbu holatda undan keyin kelayotgan kısım would have fe'l 3 shaklida ishlatiladi. Demak, would have fe'l 3 bo'lgandan keyin bitta to'g'ri javob C variant qoladi. Ushbu holatda diqqatni but for'ga qaratishimiz kerak. 8-chi savol. 8-chi savolda so'roq belgisi qolib ketgan. Bu so'roq bo'lishi kerak edi oxirda va biz fe'l tanlashimiz kerak. Demak, fe'l tanlangandan keyin faqat C'ni chiqarib tashlaymiz pen deb. Ko'pchilik pensilda qalam deb o'ylaydigan buni ham chiqarib tashlaydi. Bu lekin xato variant. Qolganini tarjimaga qarab qo'yib olishimiz kerak. Write yozmoq. Call, qo'ng'iroq qilmoq, pencil esa ismini ro'yxatga kiritib qo'ymoq. Endi tarjima qilsak, qarang, qaysi biri to'g'ri bo'ladi. Juma kundagi uchun seni ismingni ro'yxatga kiritib qo'yaymi tarzda bo'ladi. Ya'ni ruxsat so'rash ma'nosida bo'lyapti. Ismingni ro'yxatga kiritib qo'ysam bo'ladimi degan ma'noda. Bu paytda write yozmoq bo'lmaydi. Negaki pencil biror bir kishini biror bir bazimga yoki uchrashuvga taklif qilish uchun ismini ro'yxatga kiritib qo'ymoq deb tarjima qilinadi va pencil javobi to'g'ri bo'ladi. Buni ushbu holatda qalam deb tarjima qilish xato. 9-chi savolga qaraymiz. Bu yerda endi biz bilishimiz kerak bo'lgani amerikancha ingliz tilida bo'ladi. Amerikancha ingliz tilida asosan any inkor gapda ishlatiladi, lekin gapni oxirida keladi. Qolgan so'zlarni qo'yilishi xato. Shu sababli biz A variantda belgilaymiz. Bu javob any bo'ladi. Asosan testlarda bu turdagi savol tushmaydi, lekin bilib qo'yish foydadan xoli emas. Ya'ni amerikancha ingliz tilida British Englishdan farqli bo'laroq gapni oxirida keladi inkor gaplarda. A British Englishda gapni o'rta qismida kelish kerak edi. 10-chi savolga birgalikda qaraymiz endi. I wish. Demak biz infinitiv yoki gerund tanlashimiz kerak. Infinitiv gerund uchun biz fe'l bilishimiz kerak. Kept, ya'ni keep fe'liga qaraydigan bo'lsak, keepdan keyin har doim fe'l ing keladi. Demak, fe'l ing kelayotgan qismlar faqat dida qolyapti. Dini to'g'ri deb belgilab qo'yishimiz yaxshi, afzalroq. 10-chi savolning javobi D variant bo'ladi. Keepga qarab birdan chiqarib olsak bo'ladi. Qolganini ko'rib o'tirishga hojat ham yo'q, boisi xato savol. Xato javoblar. 11-chi savolni ko'ramiz birgalikda. 11-chi savolda gapni holatiga e'tibor beraylik. It was deb o'tgan zamonda gap kelyapti. Buni e'tiborga olishimiz kerak. Ifli gap kamiga I bilan tez ishlatilmaydi. Birdan olib tashlaymiz. Am bilan will by bo'lyapti, lekin keyingi gap o'tgan zamonda bo'lganligi sababli zamonlar kelishmay qoladi. Shu sababli sini ham olib tashlaymiz. Boisi ingliz tilida gap va birinchi gap yoki oxirgi gap o'tgan zamonda bo'ldimi, unga tegishli bo'lgan gaplar ham vaqt ibora bo'lmasa, o'sha zamonga doir gaplar bo'ladi. Endi A bilan B qolyapti. Ingliz tilida if I had been you degan qolipdagi gaplar uchramaydi. Bu B variant bo'ladi. Sening o'rningda bo'lganimda edi tarzi. Sening o'rningda bo'lganimda edi, o'sha yozgi kurtkani sotib olgan bo'lardim.
Va bu ajoyib bo'lardi deb tarjima qilishimiz mumkin 11-chi savolni. If I were you o'rningda bo'lganimda. Esingizdan chiqarmang, if-li gaplarda I-ga ham, he-ga ham, she-ga ham bu bir xilda ishlatilaveradi. Faqat if-li gapda qolganda emas. 12-chi savolga birgalikda qaraymiz. Demak, olmos tanlashimiz kerak ekan. Birinchi qiladigan ishim, biz otni nechtaligiga e'tiborlimiz. To'k yo'l ikkita ot nazarda tutilyapti. Demak, ikki ot nazarda tutilgandan keyin bo'z tursin, ech tursa, azi tursin, lekin eni ketadi. Qolib tashlaymiz. Chunki keyingi qismda ham of them. Keyingi qismda ham mana shu otga ishora qilgan holatda olmos ishlatilyapti. Of them. Bu ham keyingi qismi ham ikkilikni ifodalovchi olmos bo'lishi kerak. Shuning uchun nan xato negaki nan ko'pligi uchun. All ham ko'pligi uchun chiqib ketadi. Every of degan shakl yo'q. Esingizdan chiqarmang. Bu ham chiqib ketadi. Faqat az bilan nas qoladi. Tarjima qiladigan bo'lsak ham ma'noga ham to'g'ri keladi. Two girls ga qarab az darak gapda ishlatilib, har ikkalasiga ma'no bildiradi. Lekin degan qismdan keyingi gap inkorda bo'lishi kerak. Buni nas ifodalayverib turibdi. Kamiga yet vaqt iborasi ham bor. Yet bilan inkor gaplarda ishlatiladi. 13-chi savolga birgalikda qaraymiz. Bu take question tasdiq so'roq gaplar qoidasiga binoan ishlash kerak. Demak, biz qaraydigan qismimiz yordamchi fe'l va ega. Take to bilan waitress ga qaraymiz. Waitress ga e'tibor beraylik. Waitress ofitsiantka, ayol kishi. Shu sababli he bor variantlar olib tashlaymiz. He ham ketadi, I ham ketadi. Didn't she bilan hadn't she qolyapti. Demak, had to'ni endi bilib olishimiz kerak. Agar hadni tarkibida had to yoki have to'ni tarkibida got bo'lganda, yana hadni o'zi bilan yasaladi. Faqat o'sha holat. Qolgan holatlarda did yordamchi fe'l bilan yasalishi kerak. Bu B variant bo'ladi. Have got da so'roq gaplarda have got yordamida yasalgan so'roq gaplarda ham ushbu qoidaga amal qilinadi. Ya'ni I have got a book, menda kitob bor. Inkorga aylantirmoqchi bo'lsam, I have not got a book deyman. Buni I have a book deydigan bo'lsam, menda kitob bor deb. I don't have a book deb bersam ham bo'ladi. Boisi chunki men birinchi tuzgan gapimda got yo'q. I have a book dedim. I don't have a book deb beraman inkorga aylantirsam. I have got a book, menda kitob bor deb aytib inkorga aylantirmoqchi bo'lsam, I haven't got deyman. Chunki got bo'lsa had yoki have'ni o'zi bilan yasalar. Inkor ham so'raqdan. Shu sababli mana tasdiq so'roq gaplarda ham haddan keyin got bo'lmaganligi uchun didn't she variantini oldik. 14-chi savol. Bunda nisbiy olmos tanlashimiz kerak ekan. Bizga avvalambor ega kerak, chunki nisbiy olmos egaga bog'liq narsa. Gapning egasi coming home early. Uyga erta kelish bo'lyapti. Shunga nisbatan which yoki z-ni olishimiz kerak. What xato negaki narsa yoki nima deb tarjima qilinadi gapda to'g'ri kelmaydi. Undan keyin doiraga fe'l kelishi kerak. So'z ham chiqib ketadi maqsadida deb tarjima qilinadi. Bundan keyin ham ega fe'l kelishi kerak. Shuning uchun s va d xato b va a qolyapti. Z ikkilamchi, which birlamchi bo'lgani sababli which'ni to'g'ri javob deb qabul qilamiz. Which bo'lmaganda edi z degan javobni olgan bo'lar. 15-chi savol. 15-chi savolga qarashimiz kerak bo'lgan narsa ega fe'l kelyapti. Kamiga ikkinchi qismda interested degan sifat bor. Demak, variantlar ko'rib chiqishni boshlaymiz. Was a meme degani or yoki degani yoki so'zdan keyin qiziqarli sifat kelmaydi. Buning uchun ikki ot qiyoslanishi kerak. As a or shaklida kelishi mumkin yoki ikki otni qiyoslagan holatda kelishi mumkin, lekin bu yerda ikki ot ham mavjud emas shu sababli avvalan chiqib ketadi. As much ga qaramasdan deb tarjima qilamiz. More'dan keyin sifat kelyapti, lekin gapni ma'nosini buzib yuboradi. Qarang, u mamlakati haqida bizga aytishiga qaramasdan ko'proq qiziqarli borish bo'ldi. Umuman ma'noni buzib yuboradi. Buni ham olib tashlaymiz. Not only but also'dan keyin asosan gapni boshiga kelayotganda inversiya holati yuzaga keladi not only'da. Not only did she tell bo'lganda edi to'g'ri bo'lardi B variant. Faqat D variant qolyapti. Qanchalik shunchalik. Qanchalik u mamlakat haqida bizga aytsa, shunchalik biz borishga bo'lgan ishtiyoqimiz oshadi degan ma'noda D variant qabul qilamiz. Ya'ni
qiyosiy sifat, z qiyosiy sifat ikki gapning boshida ishlatiladi. Qolgan javoblar xato. 16-savol. Bunda bir qarashimiz kerak bo'lgan narsa, on site degan qismga qaraymiz. Az site. Bu narsa o'zgarmaydi. Ya'ni xato belgilab qo'yibman. Bu D variant bo'ladi. Az site bo'ladi. Az head bor, az site bor. Bu narsa o'zgarmaydi. Azini qolgan shakllarini qo'yishimiz kerak bo'lsa, inazda birlik fe'l birlik oti uchun ishlatiladi. Azir ko'plikdagi noaniq oti uchun ishlatiladi, faqat undan keyin ot kelmasligi kerak. Aza esa ko'plikdagi otlar uchun ishlatiladi, lekin ulardan keyin undan keyin ko'plikdagi ot kelishi kerak. Lekin site birlikda turibdi. Faqatgina D variant to'g'rilikcha qoladi, chunki az site o'zgarmaydigan qurilma. Yo'lning boshqa tomonida degan ma'noda ishlatilmoqda bu yerda. 17-savol. Match effort degan qismga qaraymiz, nuqtalardan olingan. Demak, because chiqib ketadi. Chunki because'dan keyin ega fe'l kelishi kerak. So ham chiqib ketadi. Bundan keyin ham xuddi shu foyda B ham chiqib ketadi. B, C, D dan keyin ega fe'l kelishi kerak. Lekin bu yerda match effort bo'lib sifatli qurilma so'z birikmasi kelyapti. Shu sababli biz A variantini belgilaymiz. Boisi however'dan keyin sifatli birikmalar kelsa ga qaramasdan deb tarjima qilinadi va gapimizning ma'nosiga ham ancha to'g'ri keladi. U o'ziga qancha qattiq tirishganiga qaramasdan, o'zi ustida qattiq ishlashiga qaramasdan, men ishonamanki, biznesda hech qachon omadga erishmaydi degan ma'noda tarjima qilishimiz mumkin. Ya'ni aytganday, habibidan keyin sifatli birikma kelsa, bu ga qaramasdan deb tarjima qilinadi. Qolganlarni ishlatishimiz uchun ega fe'l kerak edi. Shu sababli qolgan variantlar xato. 18-savol. Demak, 18-savolda hali hayratlanish ma'nosida gap bo'lyapti. Buni ifoda berish asosan what qurilmasi orqali beriladi. What plus sifat shakli orqali houses uylar ko'plikda bo'lgani sababli what xato bo'ladi. How degan shakl xatoroq. Umuman ishlatilmaydi, asosan what'ni to'g'ri deb belgilasak bo'ladi. What horrible houses bo'lsa, bular qanday dahshatli uylar deb tarjima qilinadi. Uylar ko'plikda bo'lganligi sababli what'daki noaniq artikl ishlatolmaymiz. To'g'ri javob A variant. Testimizning ikkinchi qismida matnli testlar ustida taqlimni olib boramiz. Ya'ni abituriyent darajasidagi testlarni matnli testlar ustida ishlashga doir kun doir maslahatlar beriladi. Buni keyingi videomizda topishingiz mumkin. Bu hozirgi tahlilimiz faqat 18 savolga doir. Keyingi qismida esa birgalikda matnli testlarning tahlilini ko'rib chiqamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalning yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgani. E'tiboringiz uchun rahmat.